Farg'ona telekanali taqdim etadi. Demak, bugungi dasturimizning mehmoni xalqimizning yana bir semli xonandasi Eliyorbek Temirov bo'ladilar. Eliyor aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bir telbaman xayol parast qudaydi. Oyog'imni toshlar ezgan jayronman. Meni darddan boshqa hech kim sevmaydi. Meni sevib qolganingga hayronman. Eliyorbek Temirov. Telba juda ham bir chiroyli, qalbga yaqin qo'shiq ko'rsatuvimiz davomida yurtdoshlarimiz uchun taqdim etildi. Haqiqatan qaysi tur ma'noda Eliyor Temirovga omad olib kelgan qo'shiq. To'chini javobda aytaman, agarda xafa bo'laman masalalardan, agar mashina intervyu chiqarsalar. Kelishdiki? Bo'ldi, qo'ymaysizlar, gapiraveraman sizga. Nima bo'lgan? Ko'zim tikib yo'lingga, boqam o'ngu solingga. Suhbatlar qanchalik samimiy bo'lsa, vaqt ham shu qadar mazmunli o'tadi. Farg'ona telekanalida Farg'ona oqshomlari. Men xalq xizmatini shuncha berasan degan odam emasman. Agarda shuncha berasan, eshigimni qattiq yopib kelganlar bo'lsa, meni menga aloqaga chiqsin. Demoqchimanki, shuning uchun ham xalqda odamimiz biz. Yorim ketaman deydi. Haftaning har shanba oqshomida soat 21:05 da boshlovchi Avazbek Egamberdiyev bilan Farg'ona oqshomlarini o'tkazib yubormang.